Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-fevral, haftani yakshanba kuni, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. 28 velikanlar mana. Начёс lik. Narxi nechi pul buni? 28 ming начёс li velvet, bambuk, yupqasi libanali velikanlar. Yupqalari 19 ming. Velikan. 19 ming so'mdan ekan yupqalari. O'rta размер larimiz 25 ming. Unda кожаный lar 30 ming. Ha, кожаный lar, zar. Shimlarimiz Bu 30 nechi pul? minglik начёс li shimlar. 30 ming so'mdan ekan, начёс lik shim ekan. Velikanlari ham bor mana. Bunisi nechi pul? Bunisi 33 qilib beramiz. Детский si bor 20 ming. 33 ming so'm pachkagami yo donagami? 33 ming donaga, pachkaga 30. Ha, pachkaga 30 ming so'm ekan, donaga 33 ming so'm ekan. Undaqangi mana bu ham начёс li 20 ming детский si. 3-sinfgacha tushaveradi. Telefon nomeringiz nechi? 91lik 204. 91lik 204. 20 40. 20 40 ga telefon qilaverasizlar. Mana shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa.